Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugun biz siz bilan 6-sinfda ona tili darslarini boshlaymiz. Sizga ma'lumki, biz siz bilan o'tgan darslarimizda sonning ma'naviy turlari haqida gaplashib o'tdik. Sonlar asosan 2 turga ajratiladi: miqdor sonlar va tartib sonlar. Miqdor sonlar va ularning hosil bo'lishi 6 ta ma'naviy turlar haqida siz bilan tushunchaga ega bo'lgan edik. Bugungi darsda sizlar bilan tartib sonlar haqida gaplashamiz. Tartib sonlarni siz jismoniy tarbiya darsida turish holatingizda ham ko'rgansizki, o'rtoqlaringiz bilan bo'y-bo'yingizga qarab ketma-ketlikda joylashib olasiz. Yoki ustozingiz sizni ism-sharifingizni jurnalga qayd etayotgan vaqtda ham alifbo tartibida sizlarning ism-sharifingizni ketma-ketlikda ifodalaydi. Demak, tartib son narsalarning ketma-ketlikda joylashishiga tartib sonlar deyiladi. Tartib sonlar necha inchi qo'shimchalari bilan hosil bo'ladi. Tartib sonlar nechanchi so'rog'iga javob bo'ladi. Tartib sonlarning o'ziga xos bo'lgan qoidalari mavjud. Ya'ni tartib sonlar narsalarning ketma-ketlik tartibini bildiradigan sonlar tartib sonlar deyiladi va u nechanchi so'rog'iga javob bo'ladi. Tartib sonlar necha inchi qo'shimchalari bilan hosil bo'ladi. Sonning oxiri undosh bilan tugasa, inchi qo'shimchasi qo'shiladi. Masalan, 5-chi, 8-chi, 10-chi. Sonning oxiri unli bilan tugasa, necha qo'shimchasi qo'shiladi? 2-chi, 6-chi, 7-chi. Ularning yozilishi. Tartib sonlar harflarda ham, raqamlarda ham ifodalanishi mumkin. Raqamlar bilan ifodalanganlarda tartib sonlarda ma'lum bir qoidalar mavjud bo'ladi. Tartib sonlar arab raqamlari bilan yozilganda inchi, necha qo'shimchasi o'rnida arab raqamlaridan so'ng chiziqcha yoziladi. Masalan, 9-sinf, 30-dekabr. Tartib sonlar rim raqamlari bilan yozilganda chiziqcha qo'yilmaydi, lekin talaffuzda necha inchi qo'shimchasi qo'shiladi. 21-asr, 6-bob singari. Ana endi biz siz bilan kasb egalarining qanday tartibda joylashganligi haqida daftarimizga qayd etib olamiz. Demak, sayohatchi nechanchi o'rinda turibdi? Sportchi nechanchi o'rinda? Shifokor nechanchi o'rinda? O'qituvchi nechanchi o'rinda? Payvandchi nechanchi o'rinda joylashganligini daftaringizga qayd etib olasiz. Juda ham ma'qul. Ana endi kitobingizdagi 437-mashqqa e'tiboringizni qaratamiz. 6-sinf, 1-o'qituvchim, 2-qavat, 3-parta, 5-dars birikmalarini qatnashtirib matn tuzing. Unga sarlavha qo'ying. Albatta matningiz hikoya matni bo'lishi mumkin. Ana endi biz siz bilan savol va topshiriqlarga e'tiborimizni qaratamiz. Asosga qachon necha, qachon inchi qo'shimchalar qo'shiladi? Tartib sonlar nimani anglatadi? Tartib sonlar raqamlar bilan hosil qilinganda qanday ifodalanadi? Mana bu savollarga javobingizni daftaringizga qayd etib qo'yasiz. Uyga vazifa. 439-mashq. Alisher Navoiy hayoti va ijodi haqida hikoya yozing. O'zingiz o'qiyotgan badiiy asardan tartib sonlar qatnashgan 10 ta gaplarni daftaringizga ko'chirib yozing. Va albatta tartib sonlar mavzusi haqidagi bilimlaringizni yana bir bora mustahkamlab oling. O'quvchilarim, mana bugun biz siz bilan tartib sonlar haqidagi bilimlarimizni yana bir bora mustahkamlab oldik. Topshiriqlarni o'z vaqtida bajaring. Men sizga ishonaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Bilimga chanqoq bolajonlarim.